assalomu alaykum ye telekanalini tomosha qilayotgan aziz teletomoshabinlar efirda yana salomatlik sirlari ko'rsatuvining navbatdagi soni va men boshlovchingiz mehribon muraddinova <mülüyor> respublikamizda tibbiyot sohasiga bo'lgan e'tibor natijasida ko'plab xususiy tibbiyot klinikalari o'z faoliyatini boshlamoqda xususan bizning Elexala tumanida ham 2 yildan buyon o'z faoliyatini olib borayotgan bekme servis klinikasi ham aynan shunday klinikalardan biridir bo'ston shahrida joylashgan ushbu bekmed servis klinikasida bugungi kunda kardiolog nevropatolog urolog ginekolog endokrinolog shifokorlar faoliyat yuritib kelmoqda bu yerda bemorlarga MSKT, uzi xizmatlaridan skrining va dopler lor laboratoriya ozonaterapiya fizioterapiya iglaterapiya xijoma zulik, -ig, massaj xizmatlari ham ko'rsatiladi ko'rib turganingizdek ushbu bek med servis klinikasida bemorlar uchun yana bir qulayliklar yaratilgan ushbu fizioterapiya xonasida sport anjomlari ham mavjud bu yerda statsionar sharoitda yotib davolanayotgan bemorlar ertalabki badan tarbiyani shu yerda qilishlari mumkin bemorlar uchun barcha sharoitlar yaratilgan klinika sanitariya gigiyena qoidalariga amal qilinishi tibbiy xizmatlar va zamonaviy tibbiy uskunalar bilan tumandagi boshqa klinikalardan ajralib turadi bu yerdagi tibbiy asbob uskunalarning barchasi chet eldan keltirilgan eng so'nggi uskunalardir birgina ushbu raqamli rentgen apparati o'zining yuqori fazoviy o'lchamlari vaqt o'lchamlari va katta dinamik diapazoni tufayli turli anatomik qismlarning nozik tuzilishini aniq ko'rsatishi mumkin mana sobir aka poliklinikalarda tibbiyot birlashmalarida oddiy rentgen apparatlari mavjud aynan ushbu bek servis klinikasida цифровой rentgen apparati mavjud ushbu цифровой rentgen appaаrati bilan oddiy rentgen apparatining farqi nimada bu oddiy rentgen apparati bilan bu sifrovoy sveno rentgenni ikkalasini bir biridan farqi shundan iboratki birinchi o'rinda diagnozni erta va aniq diagnoz va aniq ishonchli diagnoz qo'yish mumkin va bizga bu svetnoy rentgenni sifrovoy rentgenni afzalligi shundan iboratki turli xil o'pkada bo'ladigan yallig'lanish kasalliklari bo'ladimi turli xil sinishlar bo'ladimi chiqishlar bo'ladimi va mana pnevmoniyalarni aniq ko'rsatish mumkin va mana pandemiya pandemiyadan keyin ham bemorlarda koksaartroz rivojlanib ketdi ganartroz rivojlanib ketdi ular o'sha e, kovidni asorati sifatida o'shalarni aniqlashga ishonchli va samarali hisoblanadi ularga biz misol qiltirib keltirishimiz mumkin mana sizga men ko'rsatsam o'sha mana bu hmm. mana bunda bemorimizda mana boldir suyagi singan mana o'zingiz ham ko'rib turibsiz boldir suyagi singan boldir suyak singandan keyin mana sinib joyidan siljigan bu ochiq sinish yopiq sinish bla mana buni ikkalab ko'rsangiz oddiy rentgenda bu darajada ko'rinmaydi mana sifro rentgenda mana operatsiyadan keyingi holat mana bu уже siniqlarni o'zi barcha ko'rsa ham o'zi aniq bilinadi o'zi svetnoy rentgenni boshqalardan afzallik shundan iborat buni aniqlagandan keyin operatsiyalar ikki uch etapli bo'lmasligi mumkin bir etapli bo'lishi mumkin chunki qanday singan va nechinchi daraja sinish o'shanga qarab o'sha vrach operatsiya muolajasini davom ettirishi mumkin yana bir boshqa mana cool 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 yani, yani, bu boshqasini bir misol keltirishimiz mumkin bunda ham xuddi shunday mana bunda ham xuddi shunday mana qo'l qo'l sinishlar mana qo'l mana blak tirsak suyaklari bilak tirsak suyaklari singan va sinib joyidan siljigan mana ko'rishingiz mumkin ikkalasi bir biriga sinjgan va bu apparati qo'yilgandan keyin mana o'zi keyingi holat operatsiyadan keyin operatsiyadan keyingi holat bu operatsiya qilib travmatologapparatlarini qo'ygan operatsiyadan keyingi holat уже mana ochiq явно ko'rinib turibdi blak va tirsak suyaklari singanligi buni aniqlasak bizga erta va bemor aholi o'shanga qarab tez operatsiya qilinadi yoki konservativ lecчения kerak bo'lsa konservativ lечеnia davom muolajalarni davom ettirish mumkin chanoq son bo'g'imida esa chanoq son bo'g'imida esa chanoq son bo'g'imida manab son suyagining boshcha qismlarida mana hamma joylarini bular sizga aniq ma'lumot berish mumkin sinish bo'ladimi chiqish bo'ladimi bularda mana koksartroz bo'ladi bo'ladi koviddan keyin koksartroz artroz <toksa> zaragi ko'p ko'payib ketdi o'shalarni birinchi stepеn ikkinchi uchichi stepe bo'ladimi o'sha son suyagini boshcqa qismi yemirilish bo'ladi va turli xil avtoavariyalar bo'lishi mumkin travmalar natijasida bo'yinchasida ochiq va yopiq sinishlar bo'ladi o'shalarni aniqlashga samarali va samaral va eng ishonchli hisoblanadi svetno rentgen oddiy rentgenni farqi shunda mana hozir aytdingiz pandemiyadan keyin ko'z artroz kasalligi bilan chalinadi bemorlar bu bemorlar o'zida qanday shikoyatlar o'zida qanday nimalarni his qiladi qayerdan bilishadi pandemiyadan keyingi bemorlarda koksaartroz paydo bo'lishi buda bemorda birinchi o'rinda oyoqda og'riq og'riqchap chap chap o'sha o'ng oyoqda bo'ladimi chap oyoqda bo'ladimi oyoqda birinchi og'riq va oqsoqlaniz qanday oqsoqlan oyoqni bosolmasdan yurish bo'ladi va o'sha yerda o'sha sog'lom oyoqqa nisbatan o'sha og'riydigan oyog'ini avaylaydi og'riq birinchi o'rinda bizga og'riq bilan bezovta qiladi og'riq bilan bezovta qiladi o'sha bilan biz keyin rentgen qilib ko'ramiz rengen qilgandan keyin ozi aniq kaksaro birinchi steпенmi ikkinchi степенmi uchinchi степенmi bizga o'zi aniq bilinadi biz shunga qarab konservativ лечniyяs davom ettiramiz mana sobir aka ko'p kuzatganmiz ayrim bir insonlarda yurgan paytida oyog'ida tovush chiqadi shiqillash shas nimaninalomat bular birinchi o'rinda o'sha yerda suyaklar mustahkamligi suyak u bemorlar kimlarda ko'p kuzatiladi yoshi katta bemorlarda chunki ulardadan qirq yoshdan vaqir ellik yoshdan oshgan bemorlard ko'p kuzatiladi nima uchun ularda birinchi o'rinda baribir yosh inobatga olinadi va suyaklar mustahkamligi suyaklar mustahkamligi silab yo'qola boshlaydi ularda va ularda tizza bo'g'imlarida ba'zilarda artroz bor artrozlar bor keyin asta o'sha yerlarda tizza bo'g'imlarida tuzlar yig'ilishi mumkin artroz bo'lishi mumkin o'shalar natijasida ham tizza bo'g'imida og'riq kuzatiladi og'riq kuzatilgandan keyin o'sha suyaklarda shilqillash ovozlar eshitiladi bunday murakkab rentgen tekshiruvi va msqt uchun yurtdoshlarimiz oldinlari boshqa hududlardagi klinikalarga borib anchagina vaqt va mablag'larni sarf qilishar edi endilikda tumandagi ushbu servis klinikasida yurtdoshlarimiz uzoq hududlarga ketmasdan shu yerning o'zida murakkab rentgen va msqt tekshiruvidan o'tishlari mumkin bo'ladi ma'lumot uchun aytib o'tadigan bo'lsak msqt yurak qon tomirlari va ichki organlar kasalliklarini uchun ishlatiladi u bemorning tanasiga nisbatan past nurlanish ta'siri bilan tavsiflanadi. mskt kasalliklarning birlamchi diagnostikasi shuningdek ilgari o'rnatilgan tashxisni tekshirish uni yuqori aniqlikdagi tasvirlash metodikasi bilan tasdiqlash uchun ishlatiladi deydi biz bilan suhbat davomida shifokor <laughs> bizning klinika ya'ni bekmed servis xususiy klinikasida multispiralni kompyuter tomografiya bor bu multispiralni kompyuter tomografiya ikki yuz o'n kilogrammgacha bo'lgan tonlarni bemalol apparat tushira oladi boshqa joylarda bir yuz qirq bir yuz ellik kilogacha bo'lgan odamlarni multipiraltushiradi bu ikki yuz o'n kilogramgacha bu zamonaviy texnologiya bu texnologiya nimasi bilan afzallik bu mana rentgenda mrtlda organizmlarga nurlanish bo'ladi mana mrtlarda o'sha yelarga yurakka stent qo'ydirgan bo'lishi mumkin qo'llarga stent titan titan qo'ydirilgan bo'lsa o'sha mrtlar o'shani tortishga tortish xususiyatiga ega va siz yurakka qo'yirilgan stentlarni ham o'sha magnitni rezonans tomografiya tortadi kompyuter tomografiya yani esa bularga bu e, nurlanma nurlanish yo'q bulardan bemalol bularga, bularga, bularga homiladorlar ham tushsa bo'ladi homiladorlar rentgenga tushish mumkin emas lekin bunda bemalol tushsa bo'ladi bularda bosh miyada qon aylanishi o'tkir buzilishi ishemik insult gemoragik insult va umurtqa ponasi de churalari de chualarni aniqlashda ichki organlar qorin bo'shlig'ini jamiki inson a'zolarini barcha qismlarini qavatma qavat tekshirish natijasida bizga to'liq va samarali natija beraladi biz o'shanga qarab konservativ lechenia yoki okay, mana suyak bo'g'im sistemasida bo'ladigan bo'lsa operativ op operatsiya jarayonlarini ham to'g'ridan to'g'ri qilish mumkin keyin buni natijasiga xulosasidan kelib chiqqan holda bu shuni shunisi bilan bizga samaraliki nursiz boshqalardan o'shan bilan farq qilish mumkin so'nggi turdagi va aniq tashxis qo'yish imkonini beruvchi tibbiy uskunalar yordamida malakali shifokorlar tomonidan tashxis qo'yilgan va bugungi kunda dardiga topayotgan insonlar ushbu klinikada ko'p ulardan biri to'rtkul tumanidan ushbu klinikaga 10 kun oldin qandli diabet kasalligi bilan kelgan Amongul aya rajabbayeva va qon bosimi yuqoriligi sababli bu yerda davolanayotgan tamara opa kenjayevalardir bir yil bo'ldi davleniya bo'ldim oyog'im og'riydi bir yil burun turkiyadan kelgandimda давления ham hamma oqganda bir yuz yigirma sakson ana bu klinikan tavsiya etdilarim yaxshi ekan medсеstralar ham doktorlar ham yaxshi ekan обслуживанияsi yaxshi ekan давления norмалlashdi yana bir yuz yigirma 12 sakson bo'ldi oyog'im og'riq qilib qo'ydi fiзоterapиyasi bor иgлоteапиsi Барча маула аджалар ма козу? Хау, айна, Туркяданча балницалара бардыкта айнды. Гордым, айна, шуна дюзилишы тап шуна ухшуиды. Тазалыки, абслужуни, адамлар нэси. Бабши, яхшы, дым яхшы. Хам мая тавсият амэн. Личин ясам яхшы, башкасам яхшы. Худа шүкір, яхшымыз гэлін ла, елік кала бостана. Шахырым бар аде, тавлинен бар, аяқа saxır da ayaq qulağ rədidikəndə şunları gətirdi. Onu təyirməyə gəyəndə saxır. Baxdı, düşdü. 7-yə düşdü axı. 8 il qonda da mən saxırğa yoluqquğumu. Evdə də benim var idi. Hə, çox tıxlığa davalandım. Həm o vaxtı olanda getdim. Yəni şurda maxtada yəni el kolatı məni dedi. Bir servis klinikasında zor ekan deyib. Davalanı fizioterapiyə, iğləterapiyə, ozon o kollarımızı aldı kamçı dağlarımızı həm həkimlərə həm də dərlərəm bir şirin söz. Yaxşı könlümüzü kötərib, hər yaxlamı rəsmi düşdüyünə 16.5 medalı 7-yə düşüb qaldı saxırının. Rahmat elməsinə. Həm məsəl şu işlərlə də çarçamasılar. Şunda klinikalar çox olsun, çox açılsın şunda klinikalar. Gelsin, amma getəb şey edəmiz bu klinikanı. Dön görəkənəm tozı həm mi. bizar kelgan vaqtimizda bu to'rtgulda da yo'q bur toshkentda keganday bo'ldik toshkentga borgan vaqtimizda sanatoriyalar top toza bu yerda hamma usloviyasi bor man aytdim hamma yerni qarab m bilan toshkentda keganda yuksda yotibmiz kelgandan kutib oldik yaxshi egandan boshlab berdi muolajanizo' muolajamiz ham yaxshi bo'ldi i davleniyamiz ham tushdi dotorlardan minnatdormiz <laughs> hammasiga rahmat charchamasinlar <laughs> bola chaqasini rohatini ko'rsinlar <laughs> ko'rib turganingizdek ushbu Bekmet servis klinikasida statsionar sharoitda davolanayotgan bemorlar uchun ham anchagina qulayliklar mavjud ko'rib turganingizdek ular bu yerda yaratilgan sharoitlardan mamnunlar salomatlik bu aslida ulkan boylikdir insonlarning ana shunday boyliklarini asrash va tiklashda esa ushbu bekmed servis klinikasi yurtdoshlarimizga sifatli va samarali tibbiy xizmatni ko'rsatishda davom etib kelishmoqda aynan ushbu bekmed servis klinikasida zamonaviy texnologiyalar asosida eng so'nggi rusumdagi laboratoriya asbob uskunalar bilan ham jihozlangan va bu yerda 100 dan ortiq kasalliklarni aniqlash mumkin tibbiyot klinikada bugungi kunda sog'liqni saqlash vazirligi tomonidan bildirilgan yangi tashabbuslar ham qo'llab quvvatlanmoqda joriy yilning birinchi iyulidan birinchi oktyabrigacha o'tkazilayotgan o'qituvchi va murabbiylar salomatligi oyligi aksiyasi davrida tumanimizdagi ta'lim sohasi xodimlari maktab o'qituvchilari va bog'cha tarbiyachilari profilaktik va chuqurlashtirilgan tibbiy ko'riklar hamda skriningdan o'tkazishmoqda tibbiy ko'rik nima har bir insonni sog'ligini e, mustahkam bo'lishi uchun sog'ligi yaxshi bo'lishi uchun e, har bir inson sog'ligi uchun o'zi birinchi qayg'ulishi kerak buning uchun har bir insonni tibbiy ko'rikdan o'tirishimiz shart bu bo'lmasa yiliga bir marta bo'lmasa bir yilda o'zi ikki marta tibbiy ko'rikdan o'tishi shart har bir inson ayniqsa shularni ichida yoshi kattalar yoshi 40 dan o'tgan insonlar yiliga 2 marta tibbiy ko'rikdan sog'lom bo'lsa ham bir yeri og'risa ham baribir tibbiy ko'rikdan o'tib vrachlar nazoratida bo'lishi shart bu oldin buni biz dispanserizatsiya deb aytardik. hozir ham shu dispanserizatsiya hisobinda Endi hozirgi kunda bu e, bekmed servis degan klinika ochilgan yani 50 ellikqala tumanida bu bekmed servis klinikasida hozirgi kunga javob beradigan eng oxirgi tibbiyotimizni oxirgi e, muvaffaqiyatlari bo'lgan har bir apparatlar mana shu yerda mujassam bu yerda har bir, bir apparat chet e, ellardan olib keltirilib mana shu xalqimizga xizmat qilsin uchun olib ketilgan bu yerda rentgen apparatlari bor e, uzi apparati bor e, multпиа компьютер tomografiyamiz bor laboratoriyalarimizda hamma usloviya bor Bu laboratoriyamızda hətta hormonlar gəçə tekstirlər. Mən özüm görürəm, məşəhdə hazır gəlib görüb bu yerdəki bündü e, əfsərliklərini halı özümüzlü tumanımızın xalqımız bilmir. Mən özümə bilmirəm. Özüm mən Şəkilxanada işləyənəm, işləyirəm. Mənəm bu yerdəki əsərlikdə, bu yerdəki aparaturaların bündü e, yaxşılığını hazırkı e, günə cavab bəra alışını mən bilmirəm. shundi e, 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 bu yerga shuncha narsalar keltirilibdiki yana shu bilan birgalikda endi mana shu ishlovchilarni ishlovchi xodimlarni o'qituvchilarni shu yerdan tibbiy ko'rikdan o'tirish vazifasi bularga yuklatilgan ekan buni o'zi bir katta shu o'qituvchilar uchun bo'lgan bir yaxshi narsabu bu har bir o'qituvchi ba, kət, baribir uni yoshi boratta yoshi kattasi bor bularni sog'lig'i haqida qayg'urib durilishini o'zi zamonaimizga xos narsa so'ralib turgan tibbiyotdan so'ralib turgan narsani ham o'zi shu xalqni salomatligi ishliishilarni salomatligini qayg'urish deganham bir gap bu shunday ekan shu har bir o'qituvchini o'qituvchi bo'lsin boshqa inson bo'lsin mana shu yerga kelib tibbiy ko'rikdan o'tishlarini man so'rab qolgan bo'laredim bu yerda hamma usloviyalar bor şar, sharoit shart sharoit yetarli kelib ko'rib e, o'zlari ko'rgandan keyingina biladi mana shu yerda ko'riladi shu insonlar ko'rilsa shu o'qituvchilar ko'rilsada shulardan kasallik aniqlansa shu yerda yotib davolash ham yo'lga qo'yilgan stat ikkinchi etajda statsionar polniy palatalar hammasiki juda yaxshi jihozlangan bu yerda lyuks palatalar bor oddiy palatalar bor hammasi lekin hozirgi kun talabiga javob beradigan holda o'zlaringiz ko'rsanglar hali shu ko'rik davomida ko'rasizlar hammasi ajoyib juda yaxshi bu apparatlarni yaxshiligi davolash nimalari muolajalari hammasik hamshiralarimiz ham xudoga shukur hammasi yaxshi qo'limdan kelgancha harakat qilib bemorlar uchun yaxshi harakat qilib turibdilar shuning uchun bu yerda hamma sharoit deganda faqat kasallikni aniqlab turib u insonda mana shu kasallik bor ekan deb emas shuni davolab berish ham bu yerda yo'lga qo'yilgan ish taraflari bilan afzalligi bor darhaqiqat inson o'z salomatligi uchun o'z vaqtida tibbiy ko'rikdan o'tishi unda kuzatilishi mumkin bo'lgan kasalliklarning oldini olishga va salomatligini asrashga xizmat qiladi shunday ekan shifokorlarimiz ta'kidlaganidek inson o'z salomatligi uchun yil davomida ikki marotaba tibbiy ko'rikdan o'tishi lozim zero salomatlik inson uchun berilgan eng oliy ne'matlardan biridir salomatligingizni esa bekmed servis klinikasining malakali shifokorlari va zamonaviy tibbiy uskunalar yordamida asrashingiz mumkin o'qituvchilarni bepul tarzda tibbiy ko'rikdan o'tkazish joriy 2023 yilning 1-oktyabrgacha davom etadi mana azizlar bugungi salomatlik sirlari ko'rsatuvimiz orqali ushbu bekmi servis klinikasida yaratilgan sharoitlar va tibbiy xizmat sifati bilan yaqindan tanishtirdik barcha bemorlar va bu yerda yotib davolanayotgan barcha bemorlar ushbu tibbiy xizmatdan juda ham mamnunlar keling ko'ring va bu yerda yaratilgan sharoitlardan foydalarning zero sog'lik inson uchun eng katta boylik